Так, запись йохта. Йо, дарс оқим. Өткенгел каталог өтуге туди. Так, расми оқиды машина именно наш продукт. Так, кейін сабатке қойш функцияларын йохти, қойш дей одан. И сабатты бұйыртма беріш қылды, тозалаш қылды, өзгертіраш қылды. Оз енді бұйыртма беріш қолды. Хоп, бұйыртма беріш. Бұйыртма беріш. Намы сақифамыз қойна. Шоу чекаут бекай. Пейдж деген. Шоу чекаут. Так, бұл функцияда осы сахифаға отырамыз, page delivery text. Delivery type. Қаласын алып өре өзі керек өрі. Yo'lda keyin tekst yuboramiz. Olib ketish. Ketish. Va yetkazib berish. Mana bu orqa yetmoqqiz. Bitta tekst degan bo'lsa. Text, get text, back. И так, я забечу формат. Bu tekshiramiz. Buyurtma berish bo'lsam, yetkazib berish uchun tanlang. Olib ketis, bu yetkazib berish. Hop, endi ana sahifalar joyiga o'tamiz. Keyin, this pages page delivery type. Eğer dastavka bilgi kayserini tarlasa bize maklaşmış bir. Bir delivery type olsa bize de işaramız. Agar bize de çekseniz alıp getiş olsa foydalanuvchi olib ketish turini tanlagan deb sahnaga chiqamiz. Keyingi sahifani ko'rsatamiz. Agar bizda yetkazib berish tanlagan bo'lsa, biz yetkazib berish kabi turini aniq qilib, keyingi sahifani ko'rsatamiz. Agar bizda operator nuqtasi bo'lsa, bize de şok kartı değiştirmemiz. Halbuki saat kaç koştuğumuz. Yani orkeli bası, bize de malak sefetten koştuktu, yürütme geçtisi, kaydı. Şimdi de set order type diyen oğlanız. User bitti koştuğumuz. Bu bize de yetkiz bir çözümünü saklıyor. Kegen
Show first name page. O'tgan oddiy ismingizni kiriting deydi. Play knopkasi bilan. Так. Исключено. И show first name page. Так, узнал она. Опенс. Алло. Опенс. Алло. Итоган. Текст. Кем мы учим из Ве? Send text with keyboard. Вот он сыграл. Кликаем кинг параметры Ве. Текст сыграл. И выйдем. Она опять не пошла, уже пошла. Я вот с ума сюда. Керебон Ве. Подключил Орана. Вот он говорит, ничего. Код мы зачем с хардом, да? Endi bu yerda ham first name page deb o'tayotganda o'zimiz. Bu yerda hech qanaqa buttons bo'lmaydi. Qanaqa knopka bo'lmaydi, faqat orqaga knopkasi bo'ladi. O'shanga biz faqat text olamiz. Send text is keyboard. Knopkalarni bo'lmagan uchun pustoy beramiz. Orqaga knopkasini ham true bilan ortiga beramiz. Son tekstimiz bu bo'ladi va true deymiz. Bu ham ortiqcha global kodlarimiz bo'lishi kerak. Так, tekshiramiz, olib ketish. Tepada. Show first name page. Mana bu shunday iltimos ismingizni kiritingiz. Endi page first name bo'lganda nima qilishni tanlaymiz. Case pages page first name. Agar orqa knopkasi bo'lsa, orqa qaytadigan qilishimiz kerak. Bo'lmasa bizga kelayotgan tekstdan как бы telefon nomerga olishimiz kerak. Shunday. Back button. Show card page emas, show. Delivery type. Show check out page. Так, check out. Agar bo'lmasa, bu yerda ismini biz saqlab qo'yamiz. Text first name bilan kelyotgan. И keyingi. Agar olib ketish tanlagan bo'lsa, sirasi telefon nomerini ko'rsatamiz. Agar yetkazib berish tanlagan bo'lsa, bizda lokatsiya so'raymiz. Так. Set first name, get first name. Get first name oxirida ma'lumotni yuborayotganda ishlatamiz. Так. Phone number page. So phone number page da ham xuddi shunaqa narsa, faqat telefon raqami beriladi. Page phone number deydi. Keyin buttons deymiz. Bizda buttons
bizim mənim bir oranımız hazır. Çünki bizə də request contact qılədiyən nərsə var. Contact yora bilən nöqtə var. Üşəngə bütlə şimdəlikcə qaldıramız. Çünki mənim bu funksiyamızda bizə nərsəni inovasyonu yəmiz. Телефон, рақам, борыш. Деді, текст. Get текст, и back button. Button. İtimas rakamın bizim bölüm. Büyük bir bölüm. Ve bize de yanıtı ne kadar? Show location page var. Show location page'den yapıp düşünürse fakat lokalite söylüyoruz. Request contact false, request location true. Ve biz ana kutu koştuk öyle de. Bak bu. Lokasyon. Ne bu varmış? Kendi öde lokasyon internete eğer lokasyon bir mapa mizden olsa mesela kemptörden ana kodken olsa lokasyon bir mapa mizden lokasyon bir mapa. İyi, yani eğer faydalanan GPS yok olan olsa ben Jonathan miydi? Ama knopka basıla diyor. Lakin bu var mıydı? Şengi bu botta get for that. Bak. 4-5 kadar bir şey. Biz bir daha ne kadar yapacak ama lokasyon Jonathan miydi? İltimas lokasyonunuz ne varın? GPS ne kuşunu kullanınız var. Ama lokasyonu cennet olmayanlarla zakaç sonra gelmek yapacağım. GPS ne kuşunu unutmayın. Bak, show location page bitti. Bakalımız. İyi bu da tekrar oranız bitti. İsimle kırıktan. İyi telefon rakamını yuvarlıyorum. Benim de kanalda smiley koştu böyle de. Telefon rakamını yuvarlıyorum. Evet. Eğer alıp yetişmez, etkisi verişlerinde ben de lokasyon sorum. Ben de page phone number, ipo page location kalışmış kere. Hop. Page first ne kadardı? İşte page phone. Texts, get text, back, button. Eğer telefon rakam sorarken olsa, o rakam sorarken olsa, arkaya kaydettiğimde location page'i dostum. Sorarım ne? Eğer bu mesela, telefon rakamı yuvarlayacağım dese kontakt sıfatı da
Бири контакт аркылуу телефон номер алынат. Болмосо пост текст алынат. Бирок анадыр текшере деген нерсе кылса болот. Телефон ракам туура киргизилди ми жокмун. Так. Итак, азыр чакырабыз. Set phone number. Get phone number. Келген. И шоу confirm order page. Бұтты ма қылмады? Бұтты заказыма шығарылады дей. Бұзым үшін тұрама. И фойданан үшіге қазір көрсетілады. И бұл тастықлайды. Егер анаққа тору, малыматлы тору болса, тастықлайды. Бұмысы ер. Ал локейшн нечеде, бізден ма бұл? Бұттайым, егер бэк батын болса, Исім кіртші сөрейіне сахифеге қайтарды. Агер локация жонатомен маңыған болса. Локация жонатомен маңыған. Хотели. Бізді set latitude болан, longitude тоу аламыз. Set latitude и set longitude. Бізді намды порттана да керекінші берем үшін. Так. Вот. Вот. Вызову. Вот. А я локацию для напоминания номер, я просто устрою холдера нос. И ке телефон рахам. Просто для холдера нос. Так, а вот там шоу локейшн пейдж у нас. Show first name page алышымыз керек, чүнкі біз алдықта телефон рақам көрсетсе, алқай болса, локацияны көрсетсе. Локация көрсетші келеміз. Локация қайтшы керек, қачын қалған локацияны талап, кен алқай болса кені. Мен қанағы дұрса қырайын тұқылып, алқай қайтары бен ақсы болады, атак, біз алдың арсы келеміз. Так, тексеріп орамыз. Бұйыртма береш. Олып кетішті бізі де ісім сұралыпты бірінші. И кейін телефон рақам сұралыпты. Телефон рақамы. Мамына қалай. Мақмады. Ичеді қаталар бұл функцияны үшінді. Кошмар. Итак, стартовый варили. Инде еткиз берши талап кылабыз. Инде исми сурапты. Кейин локация бар, ошо локация URL-ына жазып кеттим. Инде локация жөнөтө алмайм болсун. И телефон ракамы жазып турат. Эртең түшүнөрсө, фагат локация кошулмайт. Мен ондан кейін бізі таст флэшті орашымыз керек. Таст флэш сахипасында бізі мақтамыз. Бірінші набатты таст флэш сахипасы бөлткенімізден аққыламыз. И кейін бізі текст шығарышымыз керек. Қынақ текст шығарамыз. Локацияны бақ көріңіз. И контакты барамыз. Мен ұнақы бізді де шығар береді. Бірінші дәң, абытты еткізі беріш тұрыны шығаршы кере, алып кетеш өй еткізі беріш. Бізді ұнақы олымыз. Get order type болымыз. И үшін текстан ағасқан олымыз, ауыз бәді ұнақамыз өй текст өреміз өй. Үшінге бізді
Nima qilamiz? Order type. Barobar. User get order type barobar pick up array. Delivery type pick up type и delivery type. Agar get order type -imiz olib ketadigan turib olib ketadigan tanlangan bo'lsa, bo'lsa olar ketish degan tekst bo'ladi order type. Bo'lmasa yetkazib berish. Bu qanaqa narsa? Bu как бы mana bu yerda mana bu narsa bilan bir xil. If demas user get order type barobar pickup type bo'lsa order type barobar olib ketish, else order type barobar yetkazib berish. Hech narsa qisqartirilgan. Ternary operatorini shunday deyiladi. Google'dan kadar kullanmamız gerekiyor. Ternary operator HP. Mother şart veremez. Eğer bacarırsa bu şart kaytarladı. Nasıl bu? Bunu çekelim. Bunu ekrana çıkarsa böyle bir kanalda rozgar uçuyor. Yap koysa böyle. If you're again the top. Evet, fakat kısa etmez. Bitta qatorda bo'ladi. Qulaydi. Endi katta harf bilan chiqarish uchun yetkazib berish olib ketish so'zlarini katta bilan chiqarish uchun biz str to upper deymiz i qalin qilish uchun bold ishlatamiz. XML tagini. Так, order type. Order type deymiz. Keyin mana chiziqcha bilan kitob bitta qator tashlab uzun chiziq chizib yana ikkita qator tashlaymiz. Degan bu yuritma deb chiqarishimiz kerak. Bu yuritma. Bu ham qator bilan ekan, uni o'zimiz qator bilan yozsak ham bo'ladi. Bu ham qalin shriftda qilamiz. Keyin haligidek savatda hisoblaganimizdek общий narx uchun narx общий hisoblash uchun overall price ten shopping cart get user products chat user и z for each bilan aylanamiz. Hop, produktda nechtaligi mana bu get user products biz bergan edik ID count option number. Shu orqali biz nechtaligini olamiz. Undan keyin option nom bilan qaysi opsiyasini tanlaganini bo'lamiz. Anaqasini bilib olamiz. Yarim litrmi, bir litrmi, bir yarim litrmi masalan. Keyin produktni o'zini olamiz ID orqali. Buni yozganimda o'tdi. Keyin produkt narxini hisoblashimiz uchun biz narxini olamiz. Masalan, Coca Cola bo'lsa o'shani turlaridan masalan nechinchi tur anaqasi birinchi bir degan opsiyasi bo'lsa значит ikkinchi opsiyasi bo'ladi bir litr masalan o'sha narxi olinadi 6 ming. Bu ko'paytiriladi nechtaligiga. O'shanda kelgan общий narxga biz uni narxini qo'shamiz. И кейін бізі номыны, продукты, тұрыны номыны, мәселен, Coca-Cola, кейін бір ярым литр, вергуль, нарқы,
nechtaligi i nech kunligi. Bu yerda number format ishlatganimiz ana bu probel bilan chiqarib yozishimiz desilarimiz. Bu bo'ldi. For each bilan shuna qilib, bizda produkt klassifikatsiyasini yasaydi bu yerda, keyin ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Keyin uzun chiziq qo'yiladi. Nomiga o'xshab. Uzun chiziq. Jami ism bilan telefon raqam chiqadi. Shunaqa. Keyin mana bu yerda jami deymiz. Format qilib overall price chiqaramiz. Va biz mana bu yerda som. Som deymiz, som. Keyin ism deymiz, get first name, telefon raqam, get phone number. Keyin bizga ikkita maqasimiz, kategoriyasimiz fast flash va report. Так, bu yerda qanaqa yo'lga uchun qaligana qanchalatsa bo'ladi. Buttons. Mana buyurtma berish va bekor qilish. Buyurtma berish. Bekor qilish. Back button, button o'zi qo'shib oladi. Keyboard xuddi shundayligicha bizga tekst kerak, order text. Buni hammasini o'chirsak, bizga send text with keyboard buttonni beramiz. Order textni beramiz, haligi yasaganimizdek ko'rib beramiz, haqiqat bo'lsin. Nimadir xato bo'lsa, to'g'rilaydi. Biz ham bu tekst hamiz, agar get longitude bilan latitude bo'sh bo'lmasa, bizi ne deydi? Haligi koordinatalarni olamiz. Bu yerda haligi koordinatani olganda mana shunaqa xato bo'ladi. Saqlanib chiqib qo'yganimda masalan bunaqa qana bir koordinata bo'lsa, mana virgul bilan yuborganimda menga Telegram menga xato berdi. Virgul bilan emas, nuqta bilan bo'lishdi. Biz virgulda qanday PHP'da ben pamoğunu kasır soldu. Bakın kasır soldu. Nokta bilen yazdılar şimdi. Bir bildiğinde boş dönersem şunu yaptım. Şunu yaptım. Bas hata verdim. Şimdi ama ester replace bilen bir bildiğinde nokta gelmiştir organ. Ve latitude bilen longitude de organ. Yani şu latitude ve longitude var amız. Ve send location ile. Yönetemiz. Allah o deception ile var. И order text-ni biz saqlab qo'yamiz. Chunki biz keyinchalik foydalanuvchi tasdiqlash bosgandan keyin, buyurtma berish bosgandan keyin biz mana bu text-ni anaqa yuborishimiz kerak. Admin yuborishimiz kerak. Endi biz saqlab qo'yishimiz kerak set order text-ni. Page phone number set order text. То есть yana text yana boshqatdan yasamaslik uchun biz bir shuni saqlab qo'yamiz. Xo'p, tekshirib ko'ramiz endi. Saqlanib qoldi. Bu telefon raqamini yuborish. Biz shuni beramiz. Buyurtma berish. Yetkiz berish. Misol bugun. Lokatsiya yuboraman desam o'xsham edi. Lekin bitta lokatsiya yuborib ko'raman. Nimadir lokatsiyani jo'natib ko'raman. Telefon raqamini yuborish so'rayapti. Telefon raqamini yubordim. И манда қанақа чықарады. Еп кезе бір айш.
Buyurtma, kopya kısmına koydunuz. Canlı da mantıklı travel web koymuşuz kere. Da kamasını doğru çıkarıldı. Lige savat degani kanası yana imapti kitana tepasiga pastiga qo'shildi. Так, o'zim ham naqsa degan bo'ladi, mana uni saqlab turib. Bu yerga chiqaradigan qilsa degan bo'ladi. Так, boshqa kodimiz ikki marta qaytarilgan. Bu bo'ldi. Bu buyurtma berish vositasiga adminga yuboriladigan qaraymiz, bekor qilish bo'lsa, bosh menyu qaytaradigan qilib qo'yamiz. Orqaga bo'lsa, orqaga o'tadi. Hop. Unda bizga nima qoldi? Page order confirmation. Buni pastroq yozganman. Page order confirmation. Bu o'zi aytib o'tish kerak. Lakin işinden kim olsun. Eğer bu an bot müzik onu başka. Delivery type, phone number, location. Mutta text, get text, back. Okay. Okay, bu sefer telefon akam kırkçı soruyorum diyorsanız. Eğer bu yurtma veriş olsa. Bu yurtma veriş, bir kopyası. Tastıklandırıp ona kılamız, bir saati de öyle uğramız. Keyin agar bekor qilish bo'lsa bosh funksiyani chaqiramiz и savatni tozalamaymiz chunki qaytib mana nima qilsin adash bosib borib qaytib kirib zakaz qilmoqchi bo'lishi clear shopping cartni biza savatni ichida tozalashdagi anaqamiz edi funksiya uni qaytib ishlatamiz yozmaymiz shuni show order confirm to'g'ri cancel bor endi buni yozamiz qilmoqchi edik keyin ikkita funksiya agar tasdiqlasa buyurtma ne diyecek işte bak bu işler tamam bitti mi şimdi test mesela biraz varın son kontakt uğraş chiqadi и buyurtma berish bo'lsa bizada rahmat sizning buyurtmangiz qabul qilindi tez orada sizga operatorimiz buyurtmani tasdiqlash uchun qo'ng'iroq qiladi o'shanga bo'ladi alohida qilib olganimiz yaxshi ish bosh sahifani ko'rsatadi bu bo'ldi foydalanuvchiga ko'rinadigan narsa shu qolgan admin endi bizada admin chat id bor tepada e'lon qilinmagan bor ekan bu yerda adminlarni idsi qo'shib boriladi keyin ularni ichida biza har bitta adminga yuborib chiqamiz Так, yangi buyurtma emas, yangi buyurtma keldi.
Exception yuboramiz. Keyin haligi foydalanuvchini haligi tekstni tasdiqlash qilib tekstni yuboramiz. I agar o'tgan xuddi shu narsa. Latitude longitude bo'sh bo'lmasa, biz lokatsiyasini yuboramiz. Agar bekor qilinsa, buyurtma bekor, buyurtmangiz bekor qilindi. Tekst точно ismi yo'q hozir. Savat o'tish, Ahmad qo'shni. Buyurtma berish. Lokatsiya jo'natdim. Bekor qilishsam, buyurtma bekor qilindi, bosh sahifa ko'rsatadi. Show main page. Bosh sahifa yotibdi. O'tgan show ko'rsatadi, bosh sahifa yotibdi. Xo'p, endi bitta tekshiramiz. Alan shotbot. Buyurtma berish bossam. Mana bu foydalanuvchiga keladi, mana bu admin, mana foydalanuvchiga mana bu ikkalasi keladi. Adminga yangi buyurtma keldi. Mana narsa i mana bu. Lokatsiya keladi. Nima bo'ldi? Xo'p. Yana bitta yaqinda anaqa xatoli chiqdi. Lokatsiya jo'natilganda bizdan ko'rsatilmadi. Nissan result book. Yuboradigan bo'lsa anaqa lokatsiya anaqa uzun kelyapti. Plus holy question mana shunaqangi xatolik chiqdi manda masalan mana lokatsiyachi kelyapti aniqlik bilan mana shunday mayda aniqlik lokatsiyali kelyapti lekin man haligi set latitude get latitude longitude bilan saqlaydigan bo'lsam manda qanchadir qismini saqlayapti faqat ma'lumcha mana bu saqlanmayotgani uchun manda lokatsiya noto'g'ri ko'rsatdi mana hozir lokatsiya to'g'ri ko'rsatdi agar unaqa to'liq saqlanayotgan bo'lsa manga вообще boshqa joy ko'rsatadi masalan toshkentdan nechadir kilometr nari chunki manda lokatsiyada noaniqlik yuz beradi maydaroq anaqasi noto'g'ri ishlayotgan uchun undan aqlli и man problema nimadaligini bilsam keyin phpda o'zida mana bu kasr sonlarni saqlashda unaqada qanchadir o'zini anaqasi bor ekan o'zi qanchadirgacha saqlayotgan masalan ma'lumda sonimiz bo'lsa ham bizada faqat virguldan keyin qanchadirni saqlayotganda и shu limitni to'g'irlash uchun bizada bitta funksiya bor ekan inset precision precision aniqligi degani и man yuz berib qo'ydim nuqtadan keyin yuztagacha simvol saqlayolgan bitta ham shu narsani yozib qo'yamiz endi manda ham boshida xato chiqmadida ani bo'ldi keyinchalik xato chiqish boshladi mana shuni yuz haligi eng maksimum 50 ta chiqib virguldan keyin 47 ta son 47 ta raqam chiqdiyu lekin man zapas bilan 100 ta qilib qo'yverdim chunki undan ham anaqa kam bo'lib qolsa yana xatolik chiqishi mumkin dedimda 100 tagacha olib qo'ydim o'shanda endi lokatsiya mani to'g'ri ko'rsatadigan bo'ldi xo'p bu endi ishladi
bekor qilishsa bekor qilib qilardi. Mana savatimiz ham to'g'ri. Savolim bor edi. Mamo, siz hozir anaqa yozmayapsiz-da, to'g'rimi? Database-ga shunday chiqarib beryapsiz. Nimani? O'sha buyurtmalarni-da, ma'lumotlarni. Ismini, keyin. Uni agar database saqlasa, mana bunaqa problema bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Qanaqa problema? O'sha son uzunligi. Yo'q, PHP просто kesib yuboradi. Qatta nima qanaqa ishlasangiz ham ortiqcha joyini olmas ekan. Ha, demak PHP ni o'zida-da problema. Ha. Shunaqa. Masalan, hamma PHP ni o'zini standart anaqa o'zgaruvchilar bo'ladi. Bu yerda masalan precision bu kasr soni anaqasi bo'lsa, yana anaqalar bor. Time out degan narsa bor, bilasizmi? Serverga qanchadir so'rov bergandan keyin uni server masalan 30 sekunddan oshib bajaradigan bo'lsa, uni bo'ladi-da, server javob bera olmadi deb qaytarib bera oladi. Javob. Agar shuni masalan PHP ni o'zgaruvchilar bor, shunaqa har xil. Mana o'zi bu narsa PHP ini degan faylda qilinadi. Agar lekin masalan bitta skript uchun qilaman siz inisat bilan bu narsani o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, uni ham time outni ham shunaqa o'zgartirsa bo'lardi. Inisat, yana time out. O'zi qanchadir nimaqasi masalan 60 sekundmi bo'ladi. 60 sekunddan oshuv anaqa bo'ladigan bo'lsa, biza ko'proq vaqt qo'yib qo'ysak bo'ladi. Mana shu problema manda bo'lgan edida oldin. Ani rasmni yuklayotganda otvorgan edida, shunda keyin mana shu anaqasini o'qib chiqqan edim, to'g'irlab qo'ygan edim. PHP inisami shunaqa degan anaqa bor ekan-ku fayl. O'shani ichiga kirib to'g'irlagandim. Tak o'zini funksiyalari ham bor, lekin qaradan o'xshamaydi. Hosting blok qilib qo'ygan bo'lsa. Bu fayl razmeri har xil narsalar bor. Yuklanadigan fayl razmeri boshqa narsalar. Mana shu. Так. Endi bizda asosiy qism tayyor. Endi bizda nima qoldi? Mana bitta page menga o'tadigan bo'lsak, qayta aloqa holi bot haqida qoldi. Bu admin page qoldi. Admin page keyingi anaqa deb qoladi. Kompaniyam raqami bilan anaqani host qilamiz about haqida. Так, u ikkalasi qiyin narsa emas. Get for da qayta aloqam bo'lsa, host telefon raqami chiqaradi. Bot haqida bo'lsa degan bo'lsa, bot haqida ma'lumot chiqarib beradi. Ata kitob deception yuboriladi deb o'zi. Так, bu yerda qanaqa qilingan? Post send message qilingan. So company phone number. Send message bu, send message bu. Tajana funksiya yozmasa ham bo'ladi. Post send message. Bu telefon raqami. Bo'ldi shu. O'tgan. Send message. Bu sizga mahsulotlarni yetkazib berishda yordam beradi. Qayta aloqa. Qayta aloqa. Bu yerda bizning telefon raqamimizni qo'shib qo'ysa bo'ladi. Bot haqida degan qanaqadir ma'lumot. Так,
Ana kanayam korsuşum gereği değil mi? Reply akarıp cevap verişim. Botu akarıp yaklaşım. Hammaga yuborish bor, keyin bo'lsa alohida bitta bitta anaqaga yuborish, IT-ga, chat IT. Так, mana bitta o'zi anaqa qilsagan bo'ladi. Qayta aloqa bosganda yoki qayta aloqa emas, mana o'tgan telefon raqamda i yana bitta knopka qo'shib, mana bizga xabar yuborishmi, shunaqa narsa qilib qo'ysa bo'ladi. Bizde mal bitti. Bakılarımız var. Şimdi sizi yutamaz. Hop. Bu da Allah'a da fark edeyim. Peki. İyi bize de haber yuvarış. И взада давай. Сердце она получит. Так, вот тут еще раз. На хаваре вар слушал, да? Один панель лазу, черт торсилям, да, да? Так. Пейдж. И биф. Так. Вот она очень мощно вплотно, да? Havar yuvarışı ve yakıp koyup hakadan. Kıpkına bir rüzgar dursa böyle değil. Yakalı tıl koşu kendi. Tak havar yuvarış bası diyen bu şey. Bize de kılışımız geri. Ben bir tek yapıyor çıkaramız. Ctrl D. Fakat 5. Kayıt alakamız. Basta alaka. Havar yuvarış. Send message, send text to the board. И пробуем. И вот тем каналом все пейли очень переведен. Вот, функция возьмем, нам просто. Так, set page. Pages и надо. Pages то пошли. Pages send. Letter ready. Ага, хаки вообще. Не больше, да, боже? Нам за мало твоего. Так, каталог. Нажимаем бар. Идем на кабель дырже. Очень вкусно. Так, вот у нас. Так, я исключаем с pages. И ставим letter. Хоп, хардан где бэк ваттен босса. Бэк ваттен босса.
First name deki avalamız. Bir xil bo'ladi chunki. Back Latin desin. Main page. Bo'lmasa biz просто forward qilishimiz kerak. Uchun content так forward message funksiyasi bor. Telegram botiga kiramiz. Forward. Так, message. Forward message de chat ID. И from chat ID. То есть как приворамыз и так unique in the fighter for the chat. То есть вы URL деген анака кел и message ID кел. Сообщение воротнымыз. Шунда Telegram. Send message. Контент. Форвард message. Контент. Это взяли чат. ID у нас. Так, без вот форич хорошо скрывает, ничего. Форич. Админ с чат ID. S. Админ. Чат ID. Так. Вот он очень скрывает. Ничего замысел. Админ чат ID. Кейян from chat ID. Так, chat ID. Foydalanuvchidan borayotgan. И message ID. Telegram и мессенджер. Болды. И бізі келген просто send message хабарыңыз. Yes. Ortiqcha break. Xo'p, xabar yuborish. Test. Bu yana persona yozilishi mumkin. Test. Kelgan. Zantsiyaga nazar knopka qo'shib qo'ysangiz bo'ladi, xabarga javob berish. Yoki admin getib qo'yish kerak bo'ladi. Men faqat ma'lumotlar unga reply qilgandagina unga javob beradigan qilibdi. Так, uni uchun biz anaqa narsa qilishimiz kerak. Ambladan tashqari qanaqadir. То есть admin qanaqadir page'da bo'lishi mumkin, lekin joyda javob berish mumkin. O'shanga biz alohida if yozishimiz kerak. O'zi bizga nisan result button bat mana qaga. Hozir yuboradigan bo'lsak
Так, зачем кем-то не вордом. Так, фазана кан yok idi. Simulator. Send message to some. Код, дата и JSON предтекст. Говори ворож. У нас есть, ну. Так, мама, на хасан каптан брали, найди сам. Форвард хмин, и реплай хмин. Так, мама. Реплай хмин. Реплай ту месседж диган, да? Мам, без сообщения, ах, диган, мама, отлай брали. И еще ничего, да. Месседж айди, па. Шахлеген. Киген. Нина. Кайс чаттан киген бу. То есть бу бот юарды. Шунды бот. Киген и кайса анакадан киген. Бут кайс амана. Форвард пучиде. Форвард сендер нейм бар и форвард дейт бар. Форвард чат айдем больше ничего. Не наше. По-моему, наше, да. Так, узум она узмел шум на нос. Шум шум. Атхам скрбит на пивор кури. Тахавар юар кури, маше онлайн шоу будки. Так. Она реплахла в мудрёсе. Мане. Наши ничлейки. Мане, сэз айди из чихта атха. Чё они чём, зэ магалш мэскири. Месседж. Месседж чидэ. Реплай ту месседж. Reply to message CD forward from. Да, ID ноль смысле. Шунда, бзе, макламс. If
message. Так. Message to them. Reply to message. И он ичеде for. Он ичеде forward from. И ID. Так. From. И ID. И мана и сеттимас. Шнамас. Так, без мы хотим скорее. Контент, рубар, чат, ID. Так, вам нужно сказать, что send message OC, not reply to message ID. Reply to message ID there. Кайса, сообщение G, взе reply again, взамбо. Значит, тоже сак, стали сегодня. Возвращаем курс тема, молодым. Так, наши молодымас, мы втащимся. Текст. Текст. Парсмод. Ну, парсмод, который у нас есть. И что мы должны идти. Агар, вы запросите, что мы заберем боссе. Так. Бедам. Send message. Контент. Это просто URL, да? И фойдалануче, кайсана касиге джоб берлоткене, белым не колем. Так. Да, халигана каги джоб беркурсан. Аза атхам, сиге джоб юзама. Сиге джоб келдем, умит орсис. Lekin adam. Сыграть окей, он очень хирург. Возьмем его роткеном, да, а ты форвард, ты видишь, там харасми, он харасми. Харадам? Кептон? Анака. Хелда, а, г, там больше на надеян, да? Гре, грема. Надо реалти, да, я на Ай-яй-яй, ай, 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 так. Ну, вот, если вот, как я, если просто келли, да, вот, десапшение, вот, что она реплай, не сторон. Ага. Если ты заказываешь десапшение, если джоб берет, как я, больше, что, мама, реплай, месседж, один, хуже, чем ты, да, десапшение, вот, а вот, хуже, ма. И, так. Мабыт, reply to message ичи дэ. Message ID ба. Ушан алшын бэ. Мы сіз юарген хаварги, шында жоап бэрэ. Хала о, туриста кызым сапшын бэ. Ушан, reply қалып юарад. Шында, так.
Reply to message. Bu message ID var mı? Map yaptırıyor musun? Message. Так, енді реплай қып көрі ма? Сіз қалігі сәпшеніңізге реплай болып келіш керек. Менге. Тест келі жаңа. Тест. Сізі ғана қызге реплай болып келіш керек. Test deb yubordingizmi? Ha. Men reply bo'ldimmi? Yo, yo, bo'lmadi. Bo'lmadi. Yo, bo'lgani yo'q. Unda chiqib ko'ray ekranga, balki nima yozgan. Message, reply to message, messenger. Hop, nima reply qildik? Bu sakız. Ha, reply bo'lmaydi. Chunki sizdagi ID boshqa bo'ladi, to'g'ri sakızmi? Bu mana chatimdagi ID esa to'g'ri sakız bo'ldi. Sizga chatingizdagi ID nima bo'ladi, men bilmayman. Айдисі өлі, я по-моему, сіз чат естігі, шоу, мен әріп лақылам. Мұны қанағдар сақылап қойшы кеді. Сіз әні, қавар еуір өткенізді. Үмкін шоу мөйчі. Қалігені сақифады, мәліпті, send letter-ді. Сіз чат айдисі, сіз өрген месседж айдіні сақылап қойып, мәлім. Кен шоу, мәліпті, reply qiladigan bo'lsa, unda sizga reply sifatida boradi. Faqat mana qilsa prosta boradi. Nima qila olasiz o'zingiz? Yo'qotdim. Agar farqi yo'q, agar erta keyingi darsgami yoki o'zim harakat qilib ko'raman, agar o'xshamasa ko'rsatib berasiz man. Bu qiyin narsa emas, bu prosta saqlab qo'yasiz uni userga. Send message ID, set message ID deb qo'yasiz. Bunaqa saqlab qo'yib, ya'ni farqi yo'q. Qulqa joyi saqlab qo'yasiz, tamom qo'yasiz. Bu tushunarli. Keyin joyi yo'q mana. Shunaqa. Endi bugungi darsimiz tugatamiz. Uch keyingi darsda admin panelni ko'ramiz. Telegram modda, web qo'yasiz. Bu tugaydi уже. Keyin undan keyin yana bitta bot bormi yoki mana shuni o'zim edi. Так, anaqa WordPress API bilan ishlash ko'rsatma magazin. Keyin yana bitta kit bot bormi deysin deb oldim. Bo'lsa ana ko'raman. E'lon beradigan kanalga e'lon qilish ko'rsatish mumkin. Bu qanaqadir ideyangiz bo'lsa, shuni ko'rsatdim. Bunda tugataman konferensiyani. Rahmat.